g'ulomov o'ziga tegishli bo'lgan Cobalt rusumli avtomashinada Furqat tumani Paxtaobod qolgan daryo yo'nalishida ketayotib, amaldagi yo'l harakati qoidalarining qator bandlarini buzib harakatlangan. Atrofni tuman qoplagan bo'lishiga qaramay, o'zining ehtiyotsizligi va beparvoligi tufayli ikki tomonlama yo'lning narigi tomoniga o'tib ketishi oqibatida qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Damas rusumli avtomashinaga borib urilgan. Yo'l transport hodisasi natijasida Damas avtomashinasi haydovchisi hodisa sodir bo'lgan joyda vafot etgan. Shuningdek, Damasda yo'lovchi sifatida ketayotgan haydovchining turmush o'rtog'i va yo'l transport hodisasi sodir etgan G'ulomovning o'zi hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohatlari bilan tuman markaziy shifoxonasiga olib borilgan. Damas yo'lovchisi ham shifokorlar tomonidan ko'rsatilgan malakali tibbiy yordamga qaramasdan o'sha kuni tuman markaziy shifoxonasida vafot etgan. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilgach, G'ulomovga nisbatan yuritilgan jinoyat ishi Beshariq tuman sudida ko'rib chiqildi. Sudlanuvchi G'ulomov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandida ko'rsatilgan jinoyat sodir etganligida aybli deb topilib, unga nisbatan ushbu modda bilan 3 yil muddatga barcha turdagi transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilinib, 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanib, sudlanuvchi G'ulomov sud zalidan qamoqqa olindi. Unga nisbatan tayinlangan jazo manzil tartibli koloniyalarda o'tash belgilandi. Unga nisbatan jazo tayinlashda jabrlanuvchining qonuniy vakilining da'vosi yo'qligi, yetkazilgan zararlar qoplanganligi inobatga olinib, modda sanksiyasi doirasida ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Sudlanuvchi qonuniy tayinlangan jazosini olar, lekin uni vijdon azobi tinch qo'yarmikan? Shu o'rinda demoqchimizki, yo'llarda yurganingizda ehtiyot bo'ling haydovchilar. Oddiy qoidalarga amal qilmaslik natijasida bejirim avtoulovingiz bir uyum metalga aylanmasin. Ogoh bo'ling.